Agar siz bitta yaxshilikni qilayotgan bo'lsangiz, sizni qo'mondoningiz payg'ambar alayhissalom bo'ladi. Siz agar bitta yaxshi ishga vazifador bo'lsangiz, siz bitta yaxshilikka, otangizga yaxshilik qilyapsiz, onangizga yaxshilik qilyapsiz, ilm o'qiyapsiz, shu millatga yaxshilik qilyapman deyapsizmi? Xotirjam bo'ling, safni boshida Rasululloh turgan bo'ladi. Birorta yaxshilikni huda behudagi insonga Alloh yuklamaydi. Sizga yuklatilgan bu vazifani mahkam ushlang. Bu vazifa bilan inshaalloh bitta safda bo'lishimizni Alloh nasib qilsin. Dunyoda yomonlar ham bor, lekin yaxshilar ham bor. Dunyoda yomonlarning 200 tasiga bitta yaxshi odam to'g'ri keladi. Siz bitta yaxshilik qilsangiz, 200 ta yomonlikni oldini olgan bo'lasiz. Vazningizda og'irligini qarang. Shuning uchun yomonlik ko'p deb noumid bo'lmaslik kerak. Yaxshilik kam deb tushkunlikka tushmaslik kerak. Bitta yaxshilik 200 ta yomonlikni tarozida bosadi. Shuning uchun yaxshi tomonda turavurish kerak. Yomonlar baqir chaqir qilaveradi, hay barakalla qilaveradi, lekin kuchi yetmaydi. Yaxshilarning orqasida Alloh bor. Yaxshilarning safida Rasululloh bor. Yaxshilarning safida yaxshi insonlar bor. Alloh taolo yaxshilarga har doim nusratni beradi. Lekin boshida imtihon bo'ladi. Qiyin bo'ladi, sabr qilish kerak. Haq yo'lda, yaxshi yo'lda qadamda sobit turish kerak. Mana hozir bugungi biz O'zbekistondagi vaziyatni men boshqa millatlar bilan, boshqa jamiyatlar bilan ham solishtirib bir xulosaga kelyapmanki, uyg'onish davri bizga yetib kelgan. Qiyinchiliklar bor. Mana hozir to'satdan qattiq sovuq bo'lib qoldi. Gaz, svet masalalarda muammo bo'lib qoldi. Avvalam aytdim, oxirgi suhbatimizda esinglarda bo'lsa. Gaz, svet muammolarini sizlar hal qilasizlar. Ilm o'qishinglar kerak. Sizlarga bu sharoitni bekorga qilinmagan. Davlat, jamiyat hamma narsa ilmga bog'liq ekanligini va nihoyat tushunib yetdi. Baqir chaqir bilan bir ish hal qilib bo'lmaydi. Ilm o'qitamiz bolalarimizga. Shu bolalarimiz bu millatni rivojlantirish uchun o'zining xizmatini o'rtaga qo'yadi. Bu muqaddas xizmat barchalarga muborak bo'lsin. Xursand bo'ldik.